Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optom markazidan inshaalloh seri ratanimizni video обзор ini qilamiz. Bu ratanlarimiz hammasi Optom markazi brend asosida chiqadi. Nomerlarimiz 91lik 899 29 93 nomerga telefon qilaverasiz. Inshaalloh manzilingizgacha bepulga tekin yetkazib beramiz. Bularda stolga keladigan bo'lsak, oynalari каленый bo'ladi. Каленый oynani juda ko'pchilik o'zi biladi. Bemalol ustiga chiqsangiz, 150 kilogacha yuk ko'taradi. Va vakuumlari bor. Bu vakuum oynani o'ngga, chapga, tepa pastga surilib ketmasligi uchun. Tagida qo'shimcha stoli ham bor. Bu joyga mayda chuyda non, choy bemalol qo'ysangiz bo'ladi. Bemalol yuk ko'taradi. Va biz ratanimizda rezinalarga 100% garantiya beramiz. Ya'ni ertaga hatto chiqib ketmasligi, ko'pchilik seriyasini arzonroqdan ishlatadi. Mana shunday quyoshda qolib ketadigan bo'lsa, rezinasi eriydi-da, sasib hid chiqaradi va qishda rezinasi yollab ketadi. Biz esa 100% shu seriyasiga ham va ratanlarimizga ham garantiya beramiz. Stullarimizga keladigan bo'lsak, ko'pchiliknikida tagida kres bo'lmaydi. Bizlarnikida kres bor. Bu kres nima uchun kerak? Ya'ni mana shu tarafga o'tirganingizda asosiy yuk o'ziga tushadi. Kres bo'lmaydigan bo'lsa, rezinasi cho'kib ketadi. Biz esa mana shunday kres qilganmiz. Mana ko'rib turibsiz, xudo xohlasa, полный yuk mana shu kresga tushadi. Mana bu rezina cho'kib ketmaydi. Mana двойной kres qilingan va полный temir, ya'ni karkas qismlariga ham краска sepganmiz. Bu esa shu karchelni yuvganingizda zangi chiqib ketmasligini oldini oladi inshaalloh. Bemalol buyurtma beraverasiz. Xudo xohlasa, manzilingizgacha bepulga tekin yetkazib beramiz. Bu videomizga bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yaverasiz. Bularda ham har xil ranglari bor. Ranglariga qarab narx o'zgarmaydi. Ya'ni bir xil narxda. Bizni viloyat va shaharlarda ham filiallarimiz juda ko'p. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Agar siz viloyat yo shaharingizda bizani magazinimiz, do'konimiz bo'lmaydigan bo'lsa, nomerlarimizga telefon qilasiz, manzilingizgacha bepulga tekin yetkazib beramiz. Mana har xil ranglari: коричневый, мокрый, hammasini narxi bir xil, ya'ni rangiga qarab narxi o'zgarmaydi. Viloyat markazidami, viloyat chekkasidami, farqi yo'q. Inshaalloh manzilingizgacha bepulga tekin yetkazib beramiz. Yana bitta e'tibor beradigan joyi, mana shunga, mana bu to'qilishiga e'tibor berasizlar. Mana kres qilib o'tkazganmiz, ya'ni stullarni ko'pchilik uzun to'qimaydida, shunday dumaloq dumaloqqa aylantirib qo'yadi. Ya'ni bitta rezinaga uzilib ketadigan bo'lsa, hammasi chochilib ketadi. Bizda esa ana shunday kres qilib, alohida alohida qilib o'tkazganmiz. Mabodo pichoqda kesib qo'ysangiz ham, rezinasi ajralib ketmay, mana shunday qilib ushlab qoladi bir birini. Ishonchli va kafolat beradigan, albatta, korxonalarga buyurtma beraverasiz. Bizni ham nomerlarimiz 91lik 899 29 93 nomerga buyurtma berasiz. Manzilingizgacha inshaalloh bepulga tekinga yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh uchrashguncha sog' bo'linglar, do'stlar.